vida son guipó. Se zama, se ansa de achas por mãe dançou. E ora que, se zapo com o latimã. Cuslara, corta por com o latimã. Em som na mãe que se var. بنمالار گیر شهر و خالق کی بدلر بره یا طلبلر در محبت کی ایشان ترش گنده نمه اوز محبت وقت میا کی رسالت قصد کیم جواب برر اگر ده سیگن اینگه قلگن این ده دون دون قوم راق بلس بند سون رئیس خزمت سون رئیس منگلت خیالر تانگه چه قینب دونسه او ده ده گویا کی اثر لیکن قلد صبر یورگه سیزه بگن یا ندینه Korda bugun yo'llar kuni Sanaman Bugun keting menda so'nggi bor Sezaman Sensiz yashash bo'lmaydi so'ng Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Kun uchun dardi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Kun uchun dardi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni O'tdi tong minglab azoblar chekib butun badani butun lekin yuragida qon so'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq qiz esa allo deya javob nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob axir xiyonat deganlari shu emasmi axir hammasi shundan boshlanmasmi tunni qon o'ylab ketganingga sabab topolmadim Shundaki faqat men senga o'xshab kech olmadim Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Kun uchun dardi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Kun uchun dardi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi